16 yana. Tushdan burun bir yo'l bosgan, manga yana bir yo'l to'shdi. Yana davomli, mana nima deydigan bo'lsa, har vaqt. Ha? Böyle pul tugab bo'ldi, besiyas bo'laverdi. Heyecan. Davomli mana nima deydigan bo'lsa, Chiqqan mashina to'xtagan. Atiga chiqargan, atiga 5-6 mashina chiqargan, hammasiga bir soatning ichida yozib tushib bo'ldi hammasiga. Ham asosiy maqsad qanday desanglar, bir soatning ichida 5-6 mashina sotmoq o'ng emas, ham o'zar pul gap qilgan emas. Pulisini muvofiq urib bersak, birdan tugaydigan gap. Masalan, atiga yojing mana pul tayyorga, mana bespadoq, menda qulg'in tushib turib, Qashqarning maynisi ketdi, Xo'tyanning maynisi ketdi deb turib, ko'ks turib besib beraman balla. Endi kim shofer nomer ta'minlayman, to'ying boniki, dengizni yo'llab berasan, yo'llab qilib beraman, pulim qo'yib ketaman deb ansiramaysizlar. Ko'zingni ko'z turib, birdan buni chaqirib bog'lab, mujda yo'l solamiz. Davomli deydiganim, ishonchlik, pulisi muvofiq, pulim qo'yilib ketmay, sog' salomat bir mashinam degandek tushib, bir pulim tushliq bir mashina kelsa ekan deydigan do'stlar, yaxshi reklamani bir tabesi deb doimo qayta olsam bo'ldi. Davomli undab qolsa, yana deydiganim, davomli pokiz mashina nima deydigan do'stlar, doimo qaytadan deb qolsa, hafta oralig'ida yana food qilib, yana bir tal mashina food qilib beraman. Haqiqiy rozi bo'lib beraman. Mayli, men ziyni bo'lsam, iz bo'lsam, mang'iz qaytarman mayli. Atayin bu yerga keldik emasmi, ichkariga bir mashina terimiz deb. Kelgandan keyin buni payda qilsin beramiz, ziyon qilsin beramiz, olami desa cho'qim beramiz ham mayli. Men bizda payda ketmaydi, ba'zi iz bo'ldi, ba'zi ziyon bo'ldi, shundan anvar olib yegishmaydigan ishlar. Shunga shu haftada shu 40 tal bijim basa olmaymiz. Ham bunun ziyon bo'lib qoldi, iz bo'lib qoldi deb tutib o'tiraversak, shu haftada 2 kuni sotilgan chiqida. Ham bizim qo'saq yo'q qilolmaymiz. Mengib bo'lsa, kundan kuniga bir xaridor 2 bo'ladi, 2 4 bo'ladi deganda qo'ldaydi-chu. Alaqa tutib o'tiraversak, ba'zi ziyon bo'lib qoldi, sotmaylik, kam bo'ldi desak, shu kam bo'ldi, shu kam bir şey to'liqlama bo'lmaydi. Shundami? Ayniki. Gap qolsa, Bersak, ertan boshlab besirmiz mumkinda. Ertaga kelganda setaveramiz, o'g'liga mashinasimiz. Maqam sen qillar billa. Anxoyniki, Anxoyniki 18 ton jontek. Hozir mağda. Hali ishlangan mashinani chiqib qo'ydim, ha. Uchaniki Toyota. Mashina chiqib qo'ydim, ha. Ha, menda mashina chiqib do'stlar, sal oldin naql pas suhbat hech qachon sen mashinani chiqib ketdi. Türkiye'de hayat bespol usta mahkemede bağlı. Bak Hotendeki maşinası çıkıp ketdi jima. Usta mashinalar chiqib ketdi. Aldirmay, aldirmay. Usta ben size bak Hotendeki maşinası chiqib ketdi jima. Ha,